Короче, bu videomizda Zacher ilovasi orqali PUBG'ga cheat o'rnatishni o'rganamiz. Xo'sh, unda videoni boshladik. Birinchi Telegramga kirishinglar kerak. Telegramga kirgandan keyin kanalimga kirasizlar, iJo PUBG'ga. Keyin o'zinglar cheat tanlaysizlar, xohlasanglar buni mana videosini ko'rasizlar, yoqsa o'rnatasizlar. Xullas, shu yoqdi deylik, masalan. Shuni ustiga bosasiz videoda ko'rsatilgandek, pastda parol yozilgan bo'ladi. Keyin Zarchiverni tanlaysizlar bu yerdan. Keyin buni ustiga bosasizlar. Ustiga bosib papkani ichiga kirishinglar kerak. Buni emas. Mana qaranglar, ichiga papkani ichiga kirganinglarda files degan narsa chiqishi kerak. Shuni ustiga bosib turib nusxalaysizlar. Keyin Android degan papkaga kirasizlar, shu yerga tashlaysizlar ko'rsatilgan joyga. Keyin iJo PUBGM kodini yozasizlar. Agar copyright qolgan bo'lsanglar, uni bo'lmasam o'zinglar yozib, OK bossanglar bo'ldi. Keyin files degan papkani yana nusxalashinglar kerak. Xohlasanglar yana ustiga bosib turib nusxalanglar. Keyin dataga kirasizlar bu yerdan. Keyin bu yerda com tencent x degan PUBG papkasi bo'ladi. Qidirasizlar va topgandan keyin shu yerga tashlaysizlar o'shani. Yana pastdagi tugmaga bosib va buni barcha fayllarga qo'llamoqqa bosib almashtirishni bosasizlar. Keyin esa cheat o'zi o'rnatiladi. Xo'sh, keyin bu yerdan chiqib ketasizlar o'rnatilgandan keyin полный va xohlasanglar PUBG ga kirib ketsanglar, xohlasanglar yana cheat o'rnatsanglar bo'ladi. Yog'iga gapirishim shart emas. O'zinglar videosini ko'rib qaysi kiyimdaligini bilib olasizlar. Mana bu yerga qo'ysanglar внешка bor bo'lsa, внешка bor. Mana bunda soch bor, ko'ryapsizlar. Xullas, shunaqa qilib ishlatasizlar. Va keyingi tutorial videolarda ko'rishguncha.